Mana, aka, hamma so'ragan narsalaringiz. Mandan qancha bo'ldi, aka? Sizda hammasi bo'lib 320 000 bo'ldi. Aka, yonimda 150 ming bor ekan. O'zi yo'lda qolib ketgan edim. 170 mingni hali kechga ishlab tashlab ketsam bo'ladimi? Ya, aka, noto'g'ri uchun men faqat qarzga bera olmayman-da. Aka, birovni haqqidan qo'rqaman. Bo'ldi, aka, aniq tashlab ketasiz. Kechga tashlab ketaman, aka. Ukajon, yaxshimisan? Savdolaring yaxshimi? Va alaykum assalom. Nima xizmat, aka? Xizmat shuki, ukam, mashinam suvda yuradi. Sovuq ham tushib qoldi. 5 kilo antifriz ber, uka, imkoniyating bo'lsa, ishlab tashlab ketaman. Qarz munosabatni buzadi. O'tgan safar bitta noinsof qarzga narsa olib ketib, hali tashlab ketgani yo'q. Mayli, biramanlarman. Qatga доставка qilish kerak, aka? Bismillahirrahmanirrahim. Ukam aytgan do'kon shu bo'lsa kerak. Assalomu alaykum, Xormeli. Keling, assalomu alaykum. Bundan 3 kun avval Qorachidan kelgan, bo'ylari pastgina bir inson sizdan qarz bo'lib ketgan ekan. O'sha pulni olib kelgani keluvdim. Ha, esladim, aka. Kechga tashlab ketaman deb olib ketuvdilar. Sizga kim bo'ladilar o'zi? U inson mani ukam bo'ladi. Sizdan qarz bo'lib ketgan kuni yo'lda avtohalokatga uchrab oramizdan ketdilar. Больница ga borganimizda jon uzilmasdan oldin shu do'konda qarzi borligini aytuvdilar. Shuni olib kelgan edim. Ma'rakalar bilan bo'lib o'z vaqtida olib kela olmadim. Aka, bitta narsa so'rasam. Shu pulni olib kelmasangiz ham bo'lardi-yu, nima uchun olib keldingiz? Qarz qiyomatga qolmasin dedim-da. Sizga o'xshagan halol insonlar ko'paysin, aka. Halol odam doimo qarzini uzadi va o'z so'zida turadi.